Rossiyada mehnat muhojirlarining o'zlaridan ko'ra bolalariga qiyinroq. Ularning hayotida bu kabi xursandchiliklar ko'p ham bo'lavermaydi. Bu yerda maktablarga bormaydigan bolalar ko'p. Bolalar bog'chalariga joylashish uchun umuman imkoni yo'q bolalar ko'p. Bu yerda ko'pchilik bolalarning tibbiy sug'urtasi yo'q. Bu yerda ko'plab bolalar millatchilikka to'qnash keladilar. Muhojir bolalar muammolarining ildizi ularga ko'maklashuvchi biror bir tashkilotning yo'qligi. Здравствуйте, дедушка Мороз. Здравствуй, мой хороший, с Новым годом. Как настроение? Migrantlar uchun bepul yurist Valentina Chupik tashkillashtirgan bu bayramda 40 ga yaqin muhojir bolalar qatnashdi. Norasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Moskva shahrining o'zida 60 mingdan ziyod o'quvchi migrantlar bor. Bog'cha yoshidagi muhojir bolalarning esa aniq hisob-kitobi yo'q. Rossiyaga ishlashga keluvchi Markaziy Osiyolik muhojirlarning 15%ga yaqini farzandini o'zi bilan olib keladi. Migrant baldar emi, alar dile ko'ngil ochqisi keladi, alardin Muhojir bolalarning quvnagisi keladi, lekin bu yerda animatorlarning xizmat ko'rsatish narxi qimmat. Migrantlarning hamyoni ko'tarmaydi. Shu bois o'zimiz turli qahramonlar timsoli bilan bayramlarda bolalarga shodlik ulashayapmiz. Bunda bizga asosan talabalar va ko'ngillilar yordam beryapti. Bayramda xursandchilik qilayotgan muhojir bolalarning bir nechalarini suhbatga tortdik. Qorboboga ishonasizmi? Yo'q. Nimaga? Yangi prioritetim Dedi Morozim. O'a, ishonasizmi qorbobaga? Ba'zilar ishonadi, ba'zisi yo'q, ammo ularning ko'pchiligining nomidan o'zbekistonlik bolakay javob berdi. Это для меня очень хороший праздник. Это мой любимый праздник. Ko'pchilik bolalar rus tilida ravon gapirishyapti. Shunga qaramay, huquq himoyachilari rus maktablarida markaziy osiyoliklarga nisbatan mahalliy o'quvchilar va hatto o'qituvchilar tomonidan ham millatchilik va kamsitishlardan shikoyatlar bo'lib turishini bildirishdi. Shu tadbirlar sabab ko'pchilik ota-onalar bilan muloqot o'rnataman. Bu menga ko'plab bolalarning hujjatlarini to'g'irlash uchun ko'maklashishda kerak bo'ladi. Bu esa bolalar huquqlarining poymol qilinishi hollarining qisqarilishiga olib keladi.